Assalomu alaykum, azizlar. Mana ertadan bilan, xudo xohlasa, Nodirbek bilan yetdik. Endi bilar bilmas borgancha ko'ramiz, iloji boricha tortamiz. Boramiz, xudo xohlasa, inshaalloh. Havo, endi birinchi попытка bu. Sog'liq bo'lsa. Lekin shu manzil shu Xiva, Xiva. Sog'liq bo'lsa, yana torttiramiz. Inshaalloh omonatini omon qo'yib tursa, sog' Xiva salomat trenda bo'lib tursak. chiqdi-ku. Havo, borib ko'raylik qani, Xiva, Xiva deysizlar. Borib ko'rgan, borib ko'rmagan yerimizda bir borib ko'raylik. Piyoda. Havo deyman. Yana уже mevalar ajoyib bo'lib turibdi, chiyalar. Yana ko'rasan ekan, yurish kerak. Hep shu ham aql barobarda yurmas edik. Yana endi majbur chiqib yurayapmiz. Magan bir challenge-dan. O'zim turuzda uxlab qolaman dedi. Endi hafta 5-kun dam olishdan chiqamiz dedi. Yana bir напарник qo'yarda qo'ymas. Ozon bilan nuqib atdi, ketdik deb sadasi yeti. Через telefon. O'zi прямой nuqib olmaydi. Chiqqan ekan. Necha kundan dedi, hozir videoni oxirida eshitdim. Bizani boshlanishimizni o'zi bir прикол bilan boshlandi, xudo xohlasa. Брат, nerisi yo'q, Tikoda boramiz Ey, tavba. dedi. Ey, xullas, u dedik, bu dedik. Qo'ldan kelsa Xudo xohlasa chiqdik endi, nasib etsa. Yo bo'lmasa borish, sog'liq bo'lsa borishni me'yoriga yetiramiz. Kelishdan o'ynaramiz. Oy, yanagi juma sog'liq bo'lsa borib kelamiz degan umidimiz bor. Birinchi chiqishimiz endi bizlar ham. Men odamlardan ko'rib, qo'ng'ish-qo'ng'ishdan rang oladi dedi-ku. Shu gap shu. Challenge. Ana, Chiqadonlar ko'rib chiqaversin. Bemalol. Ozon bilan bomdodni o'qib, прямой tarttirin Xiva. Bir kun burun nima qilamiz, xudo xohlasa yana chiqadigan vaqtimiz. Shular bo'lsa jon ustuna. Xudo xohlasa. Ha, broller. Adamı şöyle yakkaldık, xudo xohlasa. Chiqib qolinglar, davomini qo'yib boramiz, xudo xohlasa. Borgandan Antiradarni qarab piyoda chiqdik, qarab radar tutmaydi mana, niyat ekanmi? 3 ayaklı mı, 4 ayaklı mı, 2 ayaklı Hech radar qaysi, bo'lsa. Hech qaysi yo'q yine. GPS Dolaylı. GPS bazada oyoqlantirib turibdi dan, o'zi yo'q bu qarab bu. Yine radarlar, antiradarlar tutadi, yaradi desa yo'q. Yotirmiz yine 150 tezlikda. 250? 200 emasmi bu? Ha, 200 ekan, то есть. Xullas, yine radar ham geldik. Radarchilar ya uxlab yotdi, ya endi chiqadi, xullas radar yo'q, o'rnimiz yetirganlar. Bizda qachoncha ishlaydi desa, o'lincha ishchimiz biz deydi-ku. Shunda ham bizga ham shu o'lincha ish. Nerede dam olasan, qachon dam olasan desa, go'rda deydi-ku. Haqiqatda o'zi 40 dan keyin, 45 dan keyin damni bundan olasan ekan, qoni u yoqda bo'ladi ekan. 40 dan keyin ishlaymiz deydi yosh vaqti. Shuncha yana yurtmiz, xudo xohlasa 40 dan yurib. keyin boshladi ekan ishlaydi. Bolani uylantirsak arqayin bo'lamiz deysan ekan. Qayta ko'payadi. Avjuna chiqadi ekan hammasi. Hammangizga kuch quvvat bosaverasizlar. Demir yil mostun tiyindan ham o'tdik, xudo xohlasa. Mostimiz orqada qoldi yine. Yarim saat. Короче, 40 minutda 3,5 kilometr bosdik inshaalloh. Ishanqal'acha 28 kilometr. Просто Ya, do'stimiz средний скорость da yuradi ekanda. Sportivniy skor. Bizanki sportivniy programma urilgan qizingiz satiniki ketaman. O'zlarini qo'limda qahi. To'xtatib iloji yo'q endi, понижение desak dim past bo'lar. Средний скорость da borayotirmiz. 5 tezlik bor. Bor, bor. Yine uzunlar. Oy, turizm qishlog'i. Quyosh chiqishi. Klas. Yine radar. Ishlaydi shu. Ya, uch oyoq emasga xo'p. Endi 3 oyoq arroqda qo'yadilar, uydan birisini qo'yadilar, o'tib ketadi. Bu yerda yo'q-ku. Oldimizda yana bir. To'qqizinchi to'shuna qarasangiz, uzoqqa o'tdi. Доброе утро degan qo'shiq ekanmi? Chiroyli chiqadi. Biz ketmoqdamiz. Xiva qarab, xudo xohlasa. Do'stim blogerchilik bilan ovora bo'lib yotdi. Bim shinavanda. Havo hozircha zo'r, biza boringcha zo'r bo'lib tursa. Nasib inshaalloh. Qaray, tez Bir soatda 5 kilometr. Tezlashing, tezlashing. 6ga uring, 7gami? Bizda hozir съёмка bor. Men olib, men sizdan olmadim. Ne dedi? Hech nima demaydi. Bos gazini deydi. Boshqa bir poskay. Rossiyadan ham kuzatib o'tirgan ukalarimiz, og'alarimiz bor ekan. Yomon emas shunda. Nodirbek Zadniy most yog'i tamom bo'ldim, maniki bilaman. Sal ses berib boshladi ozgina. Uragan bu. Ses dedi. Yo endi arkadan durib asta yürü degan ses arkadan keladi-ku. O hastalar normal soyadi. Şimdi do'stimiz. Bu ham kerak o'tkalardan. Ha, yurt taniydi-ku buni. Bu erkak g'ari bu. Hey, o. Yasalam video. Video просто hozir qisqa-qisqa videosini tashlab beraman-da. Rolik. Biza bilmasak ham hech bo'lmasa shu yerdan xiyolab o'tib ketadiganlar biladi nima deb yerimizni. Muzika bilan tashlab beraman-da. Olma bog', chiya bog', xullas. Gilos deydi yana. Bog'ni yonidamiz, dim ajoyib yerlar. Havomiz ham havo, oh oh. Oh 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 oh. Yordi bu. Acayip hava, gap yo'q. Bu do'stim, qaradim, qaradim deyaradi. Meni yoshimda bu yurish zo'r deydi. Yomon emas. Bu otam yoshini yashaganda so'ylaydi bu xarapa. Ko'pni ko'rganmi lekin? Ko'na ko'tga. Ha, ko'na ko'tga ko'rmagan balosi yo'q. Yaxshi bir eshon buva bilan yuribmanmikan desam, endi orani til ojiz aytmoqqa. Ну, hozir normalniy bola bilinma, avvalgi hayotini qiziqi yo'q. Tuyalarga qaraganda Xiva keldik o'xshaydi. Ha, yozib ham qo'yibdi ekan. Welcome to Xiva. Nihoyat keldik yine Xiva tumani. Endi xudo xohlasa shu Chankalaga qarab yo'l olamiz deb turibdi do'stimiz. Sog'lik bo'lsa yetamiz. Marraga qarab intilamiz dedi-ku. Bosamiz xudo xohlasa. Hayvon chegarasidan o'tdik yine inshaalloh ishona qarab. Nasib etsa yetamiz. Şimdi normallik yatırımız dostum şu karnı açtım bilmez somsanalar yüzüne gelip başladı. Surxondaryo somsa deydi. Yani o'qib boshladi. O'qishni bilmaydi da o'zi, lekin hamma narsani o'qib boshladi yine. Bosadi deydi. O'zi bu tillar tushunmaydi bu deydi. Olma qamadi, do'cha qamadi. Rujja o'tamiz. Rujja ham qamayjak endi. Och bo'lsa, Video olib teatr yo'q bilan. och bo'lsa hamma narsa mazali bo'ladi desam ishonmang gapiradi. Hozir yaproq ham emas bo'ldi bu borib borib. Xivaga borincha. Nodirbek aytgandim, seni Xiva suvsiz olib borib olib kelaman deb. Allohning qudrati bir do'kon ham ochiq emas. Boraverlar ekan, shu borincha do'konlar ochilmasa zo'r bo'ladi. Shu bilan suvsiz olib borgan bo'laman xudo xohlasa. Yana. Va va. Og'zi qurisam ham ele nosi chekdi, endi zo'rg'a boryapti. Bahor to'yxonasi. Bahor to'yxona. Maşallah şöllere geldik yine piyada. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xiyvani içine piyada girmesek isatmaz indi. Erikler ham pishatir yine. Nodirbek blogerchilik bilan ovora. Yo'q, birgalikda deb aytadi. Qalban birgamiz deyiladi. Qarabay. Damini ichine tushunmagandan keyin. Maqsad sari yo'ldamiz, xudo xohlasa. Biz uddalaymiz inshaalloh. Xivadan afishadan qaytib ketmadik. До конца yurimiz. Nasib. Hammasi чётки. Sayadan yo'rnamoqi bu. Like. Tirs tirs bosib berasizlar. Zahkashmi, yopma, xullas hammasini yana betonlashtiradilar. Hammasi chiroyli, xudo xohlasa. Ajoyib yana ishlab turibdilar traktoristlar, betonchilar, xullas hammasi bor. Ilohim ishlar rivojini bersin, barakatini bersin, qo'llari dard ko'rmasin. Xalqimiz Sapchadan yere geldik. Hali bir dükkan topilmadi. Do'stimizni ko'zini ha, mer suv bo'lib ko'rinib turibdi, dengiz bo'lib turibdi, dengiz yine. Suv. Cho'lda ayağına diyeyim. Xullas. Xudo xohlasa borib aytamiz, biz uddaladik degan gap inshaalloh. Xudo xohlasa. La havla va la quvvata illa billah. Biz uddalaymiz inshaalloh. Inshaalloh. Boramiz. Maqsadimiz shu, Qaytish yo'q. maqsadimiz sho'ra borish. Xudo xohlasa. Viu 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 dedi. 18,5 kilometr yurdik. Xiva Birinchi Quruqdan. o'tirish. Urganch Xiva Quruqdan chiqib keldik. Necha soat yurdik? 5:30da yurdik. 6:30, 7:30, 8:30, 9:30, salkam 4 soat. 3 soat 40 minutda 18,5 kilometr yurdik o'rtoqlar. Marraga oz qoldi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa bizim ben yine yerimizden bir dükkandan yer alttan bitta doğrusu su alıp çıktı azı bu ayna. Manzaramiz ham manzara. Dedim. Yine gel yatırımız. Suyun içkendeki resmi anda kudukan göründü ana. Kudukan bana ya. Bir zam mı nereye girdi? Urganchi Quruqni Xiva Quruqdan 18,5 kilometr yurib bir do'kon topdik. 18,5 mı? Yo. Endi erta bilan chiqqanda do'konlar ochiq emas edi. Çardak gibi. Amallab shu 18,5 kilometrgacha Nodirbekni suvsiz olib keldim lekin. Yine aç sıçtı. Do'stimiz yana yangicha ovqatlanish sistemasini o'ylab chiqdi. Do'sa, Dietический do'sa bilan Chartak. Hozir aytamanku, ochgandan keyin ko'zini hamma narsa mazali ko'rinib turibdi. Hemen geç tut. Bu do'chanmi desam, yo'q bu tovuqni satana bu deydi. Hozir yetib turibdi. Endi yomon emas, sarguzashtda. Qiziqli bo'lsin dedik da neni. Sarguzashtda yomon emas. Ozon bilan zo'r ishini sho'x odam bilan chiqsang, yuraverasan. Vaqt o'tgandan bilmaysan. Do'sa bilan suvni ichmaganlaridan Endi bu shaharlilar uchun moda. Toza challenge. Ava, bu o'zi городской деревня bu. Gula gay. Yana ajoyib muzqaymoq bor ekan. Rayon. Rayon nomlana o'yini bu. Do'konmi, mini marketmi, xullas qurilish mollari. Ilatni boshida taxlab qo'yibdilar. O ajoyib, lekin место zo'r ekan. Rayon yana. Qurilish mollari ekan. Shu yerdan o'tdik, xudo xolasa. Hop o'tay, tekin reklama. Tutam ketam ekan ya. Yeng, tutam yeng. Do'cha, tuz. Novosam yeyvering, shu bilan u yana qaytamiz keyin. Xivada ovqatlanib yuramiz. Rasvat deb, Tabiiy toza mahsulot. Maşallah. Allohning izni bilan yotirmiz. Heh. Maqsad sari intilish. Ha. Yomon kechib turibdi. Osh bo'lsin, osh bo'lsin. O'tiradigan kursi ham bor ekan mana. Shundan turib yana Xiva Ardam geldik. Welcome to Xiva City. Geldik yana o'rtoqlar. Allohning izni bilan. Harakatda barakat. Bo'ladi ekan. Yana arkamizda yana Arda. Nodirbek uddaladik ha. Yo'q. Restoran emas. Shuytib, buytib avvallab Arda Xivaga geldik. Yonimiz bir 2 kilometr qoldi, sog'lik bo'lsa. Nasib girishimiz kerak sog'lik bo'lsa Xivaga. Shu yerga keldik, hech hozir ota darvozasidan qaytadi deb turibdi do'stimiz. Yana Yana Arda. 5:30'da chiqishni boshladik yurishni. Xullas, tonggi 5:30'da chiqib yana Xiva пешком geldik. Va'da hammalariga aytgandan geldik yana. Soat xudo xohlasa 12. 5 minut. Geldik. 5 minut geldik. Yo'q, bizlar piyoda yurib Katta joy-ku aylanib turibmiz. Uddaladik, uddaladik. Voy. Sundikku. Nodirbek. Nodirbek. Biza novshatdik. Bize uddaladik. Ha, uddaladik. Uddaladik, lekin bu yerga kelgan odam, piyoda yurib kelgan odam bizani his qiladi. Boshqa odam bir narsa deyishi mumkin, bilmayman. Точно 29 kilometr Xivoni qurugidan 5:30 tonggi 5:30'dan Men chiqdik. bunaqa deyman, institutni oldindan. 12'da geldik, uddaladik. O'ldi. Nodirbek qilsa bo'ladi ekan ang. Bo'ladi. Bu maydon vazini o'zi yo'q. Kelamiz dedik, keldik yana. O'ynab turibdi. Bu jiroh bola og'ir. Qarimadim, bog'ani oyoq ketdi. Ya telefon urish kerak o'tibmi, bir yerga urish kerak o'tibdi ish qilib. Geldik, geldik. Пешком piyoda geldik. Ey! Salkam 30 kilometrni yurib keldik lekin. Biz uddaladikmi? Biz uddaladik. Keling bu yerga. Uddaladik, haqiqatda uddaladik. Uddaladik. Assalomu alaykum azizlar. Tonggi 5:30'da chiqib Xivoni qurugidan yana Xivoni o'zine keldik. Şurada o'tiramiz, şurada. Xudo xohlasa 29 kilometr bo'ldi. 5% qoldi. Hammasi нормальный, oyoqdan boshqasi. Ayaktan başka sen de öz normal. Hammasi чётко oyoqdan boshqasi. Ayaktan Do'stim, ketdi reis. nima qildik? Aytib ber bir. Biz uddaladik qoldi. Uddaladik, короче. Hamma omad. Ovqatni yemizdan- qo'yamiz. Ovqatni yemizdan hozir ketamiz xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Qolgan videolarni tashlab boraman. Hozir bu oxirgi variant. Va nihoyat biza geldik. Hajji. Bizani shatdik. Biz uddaladik. Biza Urganchda 5:30'da chiqishni boshladik yurishni. Soat necha bo'lmasa hozir ko'ramiz. Soatni aytib beringmi? Xudo xohlasa 12. 12'ga geldik. 5 minut kam. Ena. Yo'q, biza piyoda yurimiz deb ant ichdik bugun. Ena. Geldik. Suv bilan birgalikda Nestle deydi. Hajji, taassurot nechik? Soat jildi. Dahshat. Geldik, hey.